Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed ellezî senne lena kıyâme şehri Ramazan. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bugün ana şu 3 yıllık demek sohbetlerimizni ahirge ruhi terbiye deb atalmış sohbetlerini songi noktası inşallah Allah nasip etti. Allah'ın özüden yardım soragan halimizde bu sohbetini acizane bir takdim etişke hareket kılamız. Evvelki külleri cemaat alemi ve onun mumun musulmanlardaki hakları, hayvanat alemi ve bu alemnin mumun musulman siz bilen biz ümmeti Muhammed'deki hakları doğrusu da sohbetleşken edik. Bugün ise nebatat alemi ve bu alemnin siz bilen biz mumun musulman bendelerdeki hakları doğrusu da sözleşemiz. Malum ki bizni uğrab durgan, biz yaşab durgan dünyanı ecrermez bir kısmı bulgan alemlerden biri nebatat alemi, usumlikler alemidir. Bu alem hakkında Kur'an-ı Kerim'de köpkine ayetler kelgan. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın sünnetleri de, siretleri de, hadisleri de hem nebatat alemi doğrusu da köplab malumatlar kelgan. Ana şu malumatlarını hammasını cemlab, organib, tahlil kılıp tertipge saladigan bulsak, nebatat alemi özüge has bir alem ekerlige. Allah subhanahu ve teala başka narsalar kebi bu alemini hem bir hikmet yaratmagallige, bu alemini hem özüge yarışa hususiyetleri varlige, acayibatları varlige, insanın hayatıga bağlı tarafları varlige, açık, aydın, yakkal, görünedi. Ana şu itibarlarını organib çıkan maşayihlerimiz, nebatat aleminin siz bilen biz mumun musulman bendeler, Muhammed aleyhisselamın ümmetine mensup ümmetlerdeki haklarını kıskaça düşündürüp otuşken. Ana şu haklardan biri siz bilen biz bu alemini Allah subhanahu ve ta'ala'nın bizge bergen ni'meti deb anglab düşünüp yetişimiz kerek. Çünkü karaydan bosek nebatat alamadan hakikatten bizge cüde kub ni'metler ata kılıngan. Allah uzu şunu cari kılıngan. Kub güne Kur'an-ı Kerim ayetleri de bana şu hakikat bayan etirgen. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانِ اِلَى طَعَامِهِ اَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبًّا وَشَقَقْنَا الْاَرْضَ شَقًّا فَاَنْبَتْنَا ف۪يهِ حَبًّا وَعِنَبًا وَقَضْبًا وَزَيْتُونًا وَنَحْلًا وَخَدَائِكَ غُلُبَهُ وَفَاكِهَةً وَأَبًّا مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ. Allah Teala etedi ki insan özünü taamiga nazar salsın. Azık avukatıga nazar salsın. Qarasin, nimani yiyapti, nimani ichyapti. Demak, uni ko'pi nabotat olamidan iborat. Biz ana shu yer yuziga deydi, suvni quyib qo'ydik. Yomg'ir orqali bo'lsin, qor orqali bo'lsin, boshqa vositalar orqali bo'lsin. Urug' tushib, suv quyilgandan keyin vashaqaqanal arda shaqqan, yerni yorib haligi o'simliklar, nabotatlarni chiqardik, o'stirdik. Ana u yerdan endi turli o'simliklar chiqdi. Uzum bor, o't o'lanlar bor, xurmo bor, yana boshqalari bor. Hammasi turibdi. Meva-chevalar bor, yem bo'ladigan maysalar bor. Bularning hammasi mata'an lakum va li an'amikum. Sizga ey odam bolalari
huzur baxsh etuvchi matohdir sizga va hayvonlaringizga. Demak, bizi chorva hayvonlarimiz ham o'simlik dunyosidan foydalanib hayot kechiradi va bizga ovqat bo'ladi ular ham. O'simlik yeydigan hayvonlarni Alloh bizga halol qilgan. Go'sht yeydigan yirtqich hayvonlarni yeya olmaymiz, harom ular hammasi. O'simlik, maysa, o't, o'lan yeydigan hayvonlar bizga halol. Qarang, o'simlik dunyosini bizga ne'matligi hayvonlar orqali ham shundan kelyapti. Agar o'simlik dunyosi bo'lmasa, bu hayvonlar bo'lmaydi. Ana yirtqich hayvon, go'sht yeydigan hayvonlar bizga bittasi ham halol emas. Demak, o'simlik dunyosini biz uchun ne'mat bo'lishi bevosita o'simlik dunyosidan yeyishimiz mumkin. Mevalarni yeymiz, maysalarni yeymiz, poliz ekinlarini yeymiz. Hammasidan ko'p ovqatimizni ko'p qismini o'simlik dunyosini vakillari tashkil qiladi. Bir qismini halol hayvonlarning go'shti tashkil qiladi va halol hayvonlarning go'shti o'simliklarni yeb yetilgan. Ana ne'matni qanchalik ekanligini mana shundan bilsak bo'ladi. Demak, o'simlik dunyosi biz uchun Alloh subhanahu va taoloning bergan ne'mati. Har bir ne'matga shukr qilish lozim bo'lganidek, biz o'simlik olami ne'matiga ham Alloh taologa shukr keltirishimiz kerak. Shukr ikki qismga bo'linadi. Birinchisi ma'naviy shukr. Bu shukrda o'sha ne'mat beruvchi zotga hamd sano, maqtov, shukr so'zlarini aytib, dil bilan tasdiqlab, mamnuniyat bo'lishi ifoda qilinadi. Shukrning ikkinchi qismi esa amaliy shukr bo'lib, ne'matni ne'mat beruvchi zotni rozi qiladigan tarzda tasarruf qilish bilan bo'ladi. Demak, o'simlik olami ne'matiga biz amaliy shukr qiladigan bo'lsak, shariatimizda o'shularga qanday muomala qilish bizga ko'rsatilgan bo'lsa, shunday qilib o'shulardan to'g'ri yo'lda foydalanadigan bo'lsak, ularni shukrini o'rniga qo'ygan bo'lamiz ekan. Yana o'simlik dunyosiga nisbatan bo'ladigan tushunchamiz, muomalamizda bularni barchasini bizga rizq qilib bergan Alloh deb ishonishimiz, tushunishimiz va mana shu tushuncha asosida muomala qilishimiz kerak. Alloh taolo marhamat qilib aytadi: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan va anbatna bihi jannatin va habbal hasid va nakhla basiqatun lahu tal'un nadid rizqan lil ibad." Alloh taolo aytadiki, biz osmondan baraka suvini tushirdik. Yomg'ir, qor. Baraka suvini tushirdik va u bilan biz jannatlar, bog'u bo'stonlarni o'stirdik. Va don dunlarni, ya'niki don mahsulotlari bo'ladigan narsalarni qildik. Va xurmoni ketma-ket o'stirib qo'ydik. Ularni shingillari zich bo'lib keladi. Xurmolari zich bo'lib keladi. Hammasi nima? Rizqan lil ibad, bandalarga rizq bo'lishi uchun. Ana Alloh subhanahu va taolo o'simlik dunyosini yaratib, uni yer yuziga o'rnatib, uni urug'iga osmondan yomg'irni, qorni yog'izib, suv berib o'stirib, u unib chiqib, biri meva, biri don, yana biri boshqa mahsulotlarni berishi hammasi Alloh bandalarimga rizq bo'lsin bular deb qilingan ilohiy marhamat hisoblanar ekan. Mana bu nabotat olamini halol pok yo'l bilan siz bilan bizga rizq ekanligini tushunib yetib, Allohning rizqini qabul qilib, unga shukr keltirib, kufroni ne'mat qilmasdan tasarruf qilish siz bilan biz mo'min musulmon bandalarni hammamizni
burchimiz ekan. Shuning uchun nabotat olamiga yaxshi munosabatda bo'lish tavsiya qilinadi va nabotat olamini yaxshi saqlash bilan birga uni ko'paytirish, uni rivojlantirish mu'min musulmonlarning burchi hisoblanadi. Rasul akram alayhissalotu vasallam marhamat qilib aytadilarki, ma g'arasa muslimun g'arsan illa kana lahu minhu sadaqa va ma surika minhu fahuwa lahu sadaqa va ma akalahu as-sab'u fahuwa lahu sadaqa va ma akalat minhu at-tayru fahuwa lahu sadaqa va ma yuzra'u anhu ahadun illa kana lahu sadaqa. Musulmon banda, deydilar Rasul akram alayhissalotu vassalom, bir narsani ekadigan bo'lsa, o'sha ekilgan narsani hammasidan unga sadaqa keladi. Birov o'g'irlab ketsa ham sadaqa, birov yeb ketsa ham sadaqa, yirtqich hayvonlar yesa ham sadaqa, qush qumursqalar yesa ham sadaqa, hammasi sadaqa. O'sha ekkan ekiniga birov odam bir zarar yetkazsa ham, o'sha zarar buning uchun sadaqani o'rniga o'tadi. Demak, o'simlik dunyosini ko'paytirish uchun qilgan harakat barakotli harakat bo'ladi va unda dehqonni, bog'bonni, o'simlik dunyosida ishlayotgan musulmonni tortgan zararini hammasi sadaqa o'rniga yoziladi. Dehqonchiligini qilib qo'ygan, dala katta, bilmaydi, bir yerdan kalamush yeb ketyapti, bir yerdan qush cho'qib ketyapti, yana nimadir bo'lyapti, kichkina bolalar o'g'irlashib ketyapti, hamma zarar ko'ryapti. Demak, koyimasin ekan. Chunki nima? O'sha o'g'irlangani ham, qush yegani ham, sichqon yegani ham hammasi bu odamga sadaqa bo'lib yoziladi, oxiratiga zaxira bo'lib turadi, qiyomatda tarozisini bosadi. Ana, bu ulug' bir ish. Boshqa bir hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, sab'atun yajri ajruhunna lil abdi ba'da mawtihi wa huwa fi qabrihi. Man 'allama 'ilman wa kariya nahran aw hafara bi'ran aw zara'a nakhlan aw bana masjidan aw warasa muthaban aw taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mawtihi. Yetti narsa bor. Yetti narsa borki, o'sha yetti narsaning savobi odam o'lib o'zi qabrida yotsa ham orqasidan borib turadi. Egasi o'lib qoldi, oborib uni qabrga ko'mishib qo'ydi. Lekin o'zi o'lib, amali so'nib qolsa ham bu yetti narsaning savobi orqasidan boraverar ekan. Bittasi kim ilm ta'lim bersa. Odamlarga ilm o'rgatgan, ilmiy ish qilib qoldirgan, kitob yozib qoldirgan, umuman ilmiy bir narsani xalqqa taqdim qildi, foydali ishni. Ana u o'zi o'lib qabrida yotsa ham, modomiki ilmidan manfaat ko'rar ekan xaloyiq, unga savobi yetib turadi. Qancha ko'p manfaat bo'lsa, shuncha ko'p savob yetadi. Bir odam ariq qazidi, suv chiqardi, odamlarga suv kesin dedi. O'zi o'lib qoldi. Qabrga olib borib ko'mildi. Tanasi chiridi, tuproqqa qorildi. Lekin arig'ida suv oqyapti, odamlar undan foydalanyapti. Ekinini sug'aryapti, o'zi ichyapti, hayvonotini sug'aryapti. Shu jonzot foydalanyapti. Demak, modomiki jonzot o'sha arig'ni suvidan foydalanib turar ekan, uni qazigan egasiga o'zi o'lib ketsa ham orqasidan savobi borib turar ekan. Yoki quduq qavlab suv chiqardi. Shu quduqni suvidan inson ichadimi, hayvon ichadimi, qurt qumusqa ichadimi, jonzotiki manfaat topar ekan, yoki daraxtini sug'oradimi, boshqa qiladimi, demak undan hosil bo'lgan savob quduqni qazigan shaxsga yetib borib turadi, garchi u o'lib tuproqqa ko'milib chirib ketgan bo'lsa ham. Yoki deydilar, zara'a nakhlan, xurmo ekdi.
Xurmo endi nabotat olamini namoyandasi. Xurmo ekmasa olma ekar, behi ekar, tut ekar yoki boshqa narsa ekar, nima eksa eksin. Shundan foyda berib tursa, demak, uni ekkan odamning savobi ham to'xtamasdan o'rganidan keyin qabriga yetib, namoyi amoliga qo'shilib turar ekan. Yoki masjid bino qildi. O'zi o'lib qoldi. Masjiddan mu'min musulmonlar foydalanyapti, namoz o'qiyapti, Qur'on o'qiyapti, zikr qilyapti, manaqa ilmiy majlislarni qilyapti. Hosil bo'lgan savobdan masjidni qurganlarga borib turadi. Yoki bir mushaf, Qur'on kitobini meros qoldirdi, kimgadir berdi. Orqasidan qoldi Qur'on. Modomiki shu Qur'onni odamlar o'qir ekan, qarar ekan, foydalanar ekan, undan hosil bo'lgan savob egasiga borib turadi. Yoki orqasidan bir bola qoldi. Ahli solih ekan, Allohdan Alloh otamni gunohini demak kechirgin deb istig'for aytyapti, onamni gunohini kechirgin deb istig'for aytyapti. Bunda ham bolasidan savob, ota-ona o'lib ketsa ham orqasidan borib turadi. Mana shu yerda xurmo ekish, daraxt ekishni masjid bino qilishga tenglashtirilyapti. Xurmo ekish, masjid demak, daraxt ekish masalasini mushafni merosga qoldirish bilan tenglashtirilyapti. Bir qatorda kelyapti. Qarang, bu qanchalik ulug' narsa ekanligini, qanchalik muhim narsa ekanligini. Shuning uchun fuqaholarimiz bahs qilishib, kim avval jannatga kiradi degan savolga javob istashganda, birinchi dehqon kiradi deyishgan. Ziroatchi kiradi. Chunki bundan foydalanmagan jonzot yo'q. Dehqon o'zi o'ta qizg'anchiq bo'lsa ham, baribir kalamushlar yeb ketadi, u qizg'anchiqligiga qaramaydi. Qushlar cho'qib ketadi, undan hamma foydalanadi. Hamma foydalanadi. O'zi aslida dehqon saxiy bo'ladi, chunki yer bilan ishlagan saxiy yerni saxovati u odamga uradi, dehqonlar saxiy bo'ladi. U biz ko'rayotgan qizg'anchiqlar dehqondan sotib olganlar ular. Dehqonlar o'zi haqiqatan saxiy zotlar bo'ladi. Ularni saxovati o'zi xohlamasa ham bo'ladigan darajada-da. O'sha qurt qumusqalar, qushlar, hasharotlar, nimalar bo'lsa ham ularni ekinidan foydalanadi. Ana shuning uchun dehqonlarni mehnati ulug', ularni sharafi ulug'. Ulamolarimiz jannatga qaysi kasbni egasi avval kiradi deganda, birinchi dehqonlar kiradi deb aytishlari ham shundan bo'lgan. Mana bu, demak, narsani ham biz yaxshi tushunib yetishimiz kerak va nabotat olamini ko'paytirish, saqlash va boshqa taraflardan, hamma taraflardan yaxshi bir xizmat qilishni ulug'lashimiz kerak, buni tushunib yetishimiz kerak. Dehqonlarimiz, bog'bonlarimiz, ziroatchilarimizning mehnatlarini qadrlashimiz kerak va ular o'zlarining mehnati sharafli mehnat ekanligini bilishlari kerak va bunga ixlos qo'yib, demak, harakatda bo'lishlari kerak. Nabotat olamining siz bilan biz mo'min musulmonlardagi haqlaridan yana biri ularga zarar yetkazmaslik, payxon qilmaslik va behuda talofat yetkazmaslik. Ma'lumki, urush degan narsa juda yoqimsiz narsa. Bizi dinimizda noiloj qolganda ruxsat berilgan ishlardan bittasi. Unda endi odam qirg'in barot bo'lishi bor, boshqa hayvonot olami va shunaqa holatlar bor. Ana Rasululloh akram alayhisolatu vassalomni urushga chiqayotgan sahobalarga, katta musulmon rahbarlarini urushga ketayotgan askarlarga bergan nasihatlarida urush qilmagan odamlarni o'ldirmanglar, chollarga tegmanglar, ayollarga tegmanglar, bolalarga tegmanglar deb turib, daraxtlarni kesmanglar degan joyi ham bor. Xurmolarni yoqmanglar, daraxtlarni kesmanglar, ekin tikinlarni payhon qilmanglar. Urush bo'lmasa, odamning joni qilni ustida turibdi. Lekin shu qilni ustida joni turgan odam musulmon o'simlik dunyosiga behuda zarar yetkazmasin deyapti. Endi bundan pastroq bo'lganda endi o'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, hech qachon o'simlik dunyosiga zarar yetkazmaslik kerak, balki uni avaylab asrash kerak, ilojini boricha ko'paytirish kerak, Allohning ne'mati deb bilish kerak,
ne'matni isrof qilmaslik kerak bo'ladi. Buni har bir mu'min musulmon nihoyatda yaxshi tushunishi kerak. Avvalgi hayvonot olamidagi suhbatimizdagi kabi nabotat olami ham siz bilan biz uchun ibrat. Allohning bir u borligiga, qodirligiga, xoliqligiga, musavvirligiga, mudabbirligiga barcha ya'niki go'zal sifatlarini hammasiga dalolat ekanligini bilishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladiki, allazi ja'ala lakumul arda mahdan va salaka lakum fiha subulan va salaka lakum fiha subulan va anzalna minas samai ma'an fa akhrajna bihi nabatin azwajan min nabatin shatta fakulu war'u an'amakum inna fi zalika la'ibratan li ulin nuha. Alloh taolo aytadiki, Alloh shunday zotki sizlarga yerni xuddi beshikdek qilib qo'ydi. Ya'ni kichkina bola beshikda qanday yotsa, hamma tarafi huzurlanib, tinch omon bo'lganidek, yerni shunaqa sizlarni qiynamaydigan qilib qo'ydi. Va yer yuzida sizlarga yuradigan yo'llarni ochib qo'ydi. U osmondan suv tushirib, ekinlarni turli tuman qilib o'stirib qo'ydi. Bas o'zingizlar yeyinglar. Hayvonlaringizni boqinglar. Albatta bunda aqli borlar uchun katta ibrat bordir, deydi. Mana shu o'simlik dunyosini har biriga qarasa, aqli bor odam bo'lsa, ularni har biri Allohning birligiga, borligiga, xoliqligiga, qodirligiga dalolat. Xohlagan narsani qaraylik. Mana shu yerga chiqdik, bitta olma turibdi. Xo'p, olma turibdi. Qayerdan keldi bu? Qandoq qilib o'sib qoldi? Mevasini ko'raylik. Turli tuman. Nimaga bitta olmani rangi har xil bo'ladi, shakli har xil bo'ladi? Olma oldin paydo bo'lganmi, daraxt oldin paydo bo'lganmi? Hammasi savol. Hammasi borib-borib insonni buni Alloh qilmasa boshqa hech bir zot qila olmaydi degan xulosaga olib boradi. Har bir katta-yu kichik nabotat olamining vakili Allohning birligiga, borligiga, qodirligiga dalil, hujjat, namuna, ibrat hisoblanadi. Biz ularni hammasini maydalab gapirib o'tishga vaqtimiz yo'q. Bitta katta dalilni men aytib o'tmoqchiman. Dunyoda kislorod hayvonot nafas olib hayotini saqlab turadigan havoning qismi bo'ladi. Shu havoni kislorod deb atalgan 21% bo'ladi. 21% dan 1% oshib 22% bo'lsa dunyo kuyib ketadi. 21% dan 1% kamib 20 ga tushib qolsa boshqa holga o'tadi. Hayot qolmaydi. 21% turishi kerak. Endi o'sha 21% dan hayvonot hayoti borki narsa nafas oladi. Nafas olib shu toza nafasdan hayotini saqlab turadi. Endi o'sha toza nafasni olib buzib karbonat angidrid qilib iflos qilib chiqaradi. Agar shunday turaversa toza havo kamayib, iflos ko'payib, dunyo halokatga uchraydi. Nima qilish kerak? Alloh taolo shunga o'simlik dunyosini qilib qo'ygan. O'simlik dunyosi karbonatda angidridni olsa yashaydi. Uni olib chiqarganda kislorod qilib chiqaradi. Bo'lmasa kislorod ko'payib qolsa u yashay olmay qoladi. Ana shu bilan muvozanat ushlab turiladi, dunyo obod bo'ladi, boqiy qoladi, insonlar yashaydi, hayvonlar yashaydi, o'simliklar o'sadi, suv oqadi, boshqa bo'ladi. Bitta dalil mana. Agar o'simliklar qayerda kamayib qolsa, o'sha yerning havosi buzilyapti, mana hozir ko'rilyapti. Qayerda o'simlik ko'p bo'lsa, o'simlik deyapti, yer yuzini o'pkasi deyishyapti hozir odamlar. Shuning uchun tashviqot, targ'ibot, qonun chiqargan, hozir ko'p davlatlarda
Daraxtni egasi o'zi ham daraxtni davlatning iznisiz kesa olmaydi. Mumkin emas, jinoyat. Chunki nima qildi? Qirib, qirg'onini keltirish bo'ldi. Endi unaqa saqlashga, o'qilishga, buqilishga o'tishdi. Qizil kitob qilib qo'yishgan, falon turli o'simlikdan azgina qolgan buni saqlash kerak. Qo'riqxonalar bor, qilishdi. Shunaqa nodir o'simliklarni saqlashga, uni o'stirishga, biroz ko'paytirishga harakatlari bor. Holbuki musulmon qo'riqxonalari bundan 1500 yil oldin tashkil qilingan. Ikki harami sharifda hech qanaqa o'simlikni kesib bo'lmaydi. Eng muqaddas joyda shuni qilib qo'ygan musulmonlar o'rnagasin deb. Hayvonot olamida ham shu. Ihrom kiygan odam quruqli hayvonni o'ldira olmaydi, ovlay olmaydi. Yaxshi niyatda ham ovlashi mumkin emas. Ov man qilingan. Haramni hududida doim yil bo'yi ovlash mumkin emas. Mana chora tadbirni ibodat darajasiga bizda ko'tarib qo'yilgan. Mana shu narsa yetishmaganligidan bugungi muammolar chiqqan, noto'g'ri holatlar kelgan. Ana endi ularni to'g'rilash uchun musulmonchilikda musulmonlar o'zlari tushunib, mana shu narsalarga amal qilish, harakat qilish, nabotat olami nimaligini tushunish, Qur'ondan o'rganish buni, hadisdan o'rganish, nabotat olami oldidagi o'zlarining burchlari, vazifalarini vijdon bilan, ixlos bilan ado etishlari kerak bo'ladi. Xo'p, Allohga beadad shukrlar bo'lsin kim mana 3 Ramazonda ruhiy tarbiya deb atalgan suhbatlarimizni oxiriga yetkazib kelishimizga sabab bo'ldi. O'zi osonlik qildi, yo'l berdi. Beadad shukrlar bo'lsin. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, Alloh subhanahu va taolo yaratgan mahluqotlar ichida inson eng aziz, mukarram dedik. Lekin shu bilan birga Alloh taolo yaratgan mahluqotlar ichida inson eng murakkabi ham. Qolgan barcha mahluqotlar sodda. Murakkabi eng murakkab inson. Boshqalarning o'lchovini, u yoq bu yog'ini qissa bo'ladi. Insonni qilib bo'lmaydi. Endi shu murakkab mahluq bo'lgan insonni o'zini olib uni hayotini moddiy tarafini, ma'naviy tarafini, ruhiy tarafini qaraydigan bo'lsak, moddiy tarafi nihoyatda sodda. Lekin ruhiy tarafi boshqacha. Masalan, siz mana masjidda o'tiribmiz, namoz o'qiyapmiz. Shuni olaylik. Masjidning binosi moddiy taraf. Buni qurishdan oson ishi yo'q. Usta bo'lsa quraveradi, musulmon bo'lmasa ham quraveradi. Masjidda proyekti yaxshi bo'lsa, ustaligi yaxshi bo'lsa quraveradi. Xohlagan shaklini chizib, chiroyli qilib, qurib, bitirib mana masjid deb taqdim qilaveradi. Endi o'sha masjidda o'qiydigan, namoz o'qiydigan musulmonchi. Buni ish qiyin. Bir guruhi namoz o'qisa kelmaydi, o'qimay yuraveradi. O'zi musulmonman deydi, masjid nimaligini biladi, lekin namoz o'qimaydi. Bir guruhi kelib namozni biroz o'qiydi-da, keyin aynib o'qimay tashlab ketadi. Bir guruhi keladi-da, chala bula o'qiydi. Bir guruhi keladi, ixlos qiladi, o'qiydi, rosa beriladi, yig'laydi, nima qilsa qiladi, lekin ko'ngli to'lmayapti. Namozni juda qoyil maqom qilib o'qiyman, ustozim o'rgatdi, kitobdan o'qidim, xushu huzuoni o'rniga qo'yaman deb quloq qoqadida bir oz o'tgandan keyin xayoli bozorga ketadi. Necha rakat o'qigani esdan chiqib qoladi. Imom bilan jamoat bilan o'qisam savob deb keladi, ixlos bilan imomning orqasidan quloq qoqib, qiroatga quloq solib turadi. Ko'chaga chiqib qaysi surani zam qildi desangiz bilmaydi. Murakkab. Qiyin. Shuning uchun namoz o'hong bor. Lekin namozxonga bo'ladigan sifat yo'q. Alloh taolo Qur'onda innas solata tanha anil fahsha'i val munkar deb qo'ygan. Namoz fahsh va munkar ishlardan qaytaradi. Lekin namozni o'qib chiqib nasihat aytgan ko'p.
masjidni ostonasidan o'tmay turib namozni o'qib olib, yoshi bir yerga borib qo'ygan odamlar choyxonaga kirib karta o'ynayotgani ozmas. Namozni o'qib, apil-tapil bozorga borib, yana odam aldashni boshlayotganlar kam emas. Nima bo'ldi bunga? Namoz fahsh va munkardan qaytarish kerak edi-yu. Haj. Hajga boradi odamlar. Haj buyuk ibodat. Allohning baytini tavobi bo'ladi, Arafat bo'ladi, Rasululloh yurgan joylar, ziyoratlar hammasi. Kelgandan keyin bir boshqacha odam bo'lish kerak, lekin yana burungi eski gaplar yuribdi. Boshqa taraflar ham shu. Xo'p. Kamchilik qayerda? Nuqson qayerda? Nima uchun risoladagidek narsa, o'sha shariatda ko'rsatilgan natija, samara yuzaga chiqmayapti? Ana bunga ruhiy tarbiya mashoyixlari, tasavvuf allomalari aytadiki, ruhiy tarbiya yetishmaydi. Odamlar namoz kitobini olsa, tahorat qilishni, qo'lingni yuvasan, yuzingni yuvasan, quloqingni uqlasan, buqlasan, oyog'ingni yuvasan, panjangni orasiga kirgizgin deganlar bor. Namozni qiyomi, qiroati, ruku'i, sajdasi nimani aytishi bor, lekin qalbni qanday tutishi yo'q. Bir so'z bilan aytganda, sirtqi fiqh bor, ichki fiqh, botiniy fiqh yo'q. Shuning uchun xalal chiqadi. Shuning uchun nuqson yuzaga keladi. Shuning uchun ko'zlangan maqsadga, samaraga erishilmaydi. Aynan mana shuning uchun ruhiy tarbiya kerak. Aynan shuning uchun ibodatni halovatini tortish uchun, ibodatni samarasini ko'rish uchun, o'zini oliy maqomiga yetishi uchun ruhiy tarbiya kerak. Biz suhbatlarimizni avvalda aytdik, bu ruhiy tarbiya tasavvuf deb atalgan yoki ilmi axloq deb atalgan ilm islomni uchdan biri ehson deyiladi. Ming million marta afsus bo'lsinki, bizda bu to'g'risida hech gap yo'q edi. Hammamiz bilamiz. Bu ma'noda biror gap, dars, tushuntirish, kitob, ma'ruza hech narsa yo'q edi. Husn-u xulq yaxshi, husn-u xulq yaxshi, xulqi go'zal bo'lsin deyiladi. Husn-u xulq degani nima? Hech kim tushuntirmaydi. Yolg'onchi xudoning dushmani, Qur'onda yolg'on gapirma degan deydi. Yolg'on nima? Ta'rifi nima? Yolg'onga o'rganib qolgan odam qanaqa qilib yolg'ondan chiqadi? Birov o'rgatgani yo'q. Hamma taraf shundan. Shuning uchun mana 3 yil ko'rib eshitganlar qildi. Mana shularni hammasiga birma-bir to'xtalib o'tdik. Hammasiga birma-bir to'xtalib o'tdik. 3 juzlik kitobida 3 Ramazonda bitta-bitta qilib poklanish, tiklanish, xulqlanish qilib Alloh yo'l berdi, oxiriga yetkazdi. Unda qaraydigan bo'lsa, bu narsalar demak bizda shu yo'lga qo'yilmaganligidan haligi xalallar, nuqsonlar, kamchiliklar bor edi. Endi Allohdan so'raymizki, mana shu narsalarni o'rni to'lib, hamma narsa joyiga tushib, ko'zlangan maqsad, ibodatning halovati, shariatga amal qilishning samarasi, hammasi yuzga chiqadi degan umidimiz hozir chiqyapti. Alhamdulillah, oz bo'lsa ham bor, lekin bunaqa narsalar bir kitob bilan yoki bir ma'ruza bilan yoki bir urinish bilan bo'lmaydi. Sekin-sekin bo'ladi bunaqa narsalar. Faqat bunga qiziqish, o'rganish, harakat qilish, o'ziga vazifa qilib olish, mana shu narsani mahkam tutish kerak. Ana shunda inshaalloh hammasi samarasi yaxshi bo'ladi, xayrli bo'ladi, barakali bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Xo'p. Endi bugungi kunimizni masalalardan biri mana 29-chi Ramazonda turibmiz. Ertadan keyin Ramazon bayrami inshaalloh bizda shunday e'lon qilindi. Lekin har yilgidek hozir mishmishlar ko'paydi. Bunaqa mishmish, mana shunday holatlarni men o'zim mulohaza qilib eski sho'rolarning davridagi dardni qoldig'i deb o'ylayapman. O'sha paytda nima chet eldan kelsa shu yaxshi ko'rinaverardi.
chet eldan kelgan narsani qabuli shu qimmat bo'lsa ham o'shini oladi, o'zimizniki desa odamni ko'ngli to'lmaydi. Agar o'zimizniki undan 100 barobar yaxshi bo'lsa ham. Nima bo'lsa bo'lsin, chet elniki bo'lsin degan tushuncha bor edi. Ana shu tushunchani qoldig'i odamlarda qolganga o'xshaydi, meros bo'lib. Ana shu holat hozir ko'zga tashlanyapti. Ramazon boshlanishida oldin taqvim chiqdiki, Ramazonni birinchi kuni 2 sentyabrda. Keyin bu noto'g'ri ekan deb 1 sentyabr deb e'lon qilindi. Shunda odamlar aytayapti, menga aytayapti. Bular deydi, 1 oktyabr ustozlar bayrami edi, shu kuni roza bo'lib qolmasin deb bir kun ko'chirdi. Yo'q, unaqa emasdir, men xabarim bor, shunaqa o'zi butun ko'p davlatlar shuni hisobini qilyapti. O'zi taqvimda yozib qo'ygan bir kun oldin ketdim farqi bo'lishi mumkin desam, yo'q, bular shunaqa qilyapti deydi, lekin o'ylamaydi. Ko'chirganda 1 sentyabr mustaqillik bayramiga ko'chirayotganini o'ylamaydi uni. Ya'niki davlatning asosiy bayramini roza kuni deb e'lon qilyapti. Lekin bu yoqdagi ustozlar kuniga emish, roza bo'lib qolmasin deb rozani bir kun ko'chirayotganimiz. Ya'ni bir gapni aytishdan oldin sal o'ylash ham kerak-da. Nimani gapiryapti? Mantiq ko'taradimi, yo'qmi? Endi bugungi gap. Bugun endi misol uchun bizda 30 kunlik roza bo'ladi, 1 kuni hayit deyildi. Hali asrda xabar bo'lyapti. Qozog'istonda 30-chi kuni hayit ekan. Biz nima qilamiz? Ha, biz o'zimizni nimamizni qilamiz? Ular unaqa qilsa hayit kuni biz roza tutgan bo'lib qolmaymizmi? Hayit kuni ularnikida, bizniki emas. Qabul qilmaydi. Xo'p, qozog'istonliklar yoki o'zbekistonliklar hayit kunini e'lon qilibdi. Nimaga endi qozog'istonniki to'g'ri bo'lib, o'zbekistonniki noto'g'ri bo'lish kerak? Ikkovi ham nima qilgan? Ikkovi ham astronomik hisoblar asosida e'lon qilgan. Ularniki ham, bularniki ham. Nima endi o'zimiz bizniki noto'g'ri, boshqaniki to'g'ri bo'lish kerak? Holbuki O'zbekistonning astronomik asoslari dunyoda eng yaxshilardan hisoblanadi. Kitobdagi astronomik nima? Muassasa dunyodagi eng katta muassasalardan bittasi, ikkitani bittasi. Xo'p, ular ham demak shu falak ilmini hisobi bo'yicha, bular ham falak ilmini hisobi bo'yicha aniqlab aytishibdi. Diniy idora yozdi xat. Shu nima deysizlar dedi, ular bizi yurtimizda demak 30 sentyabr kuni oy ko'rinishi mumkin emas bizning hisoblarimiz bo'yicha deb javob berishdi. Yozma hujjat bilan. Endi ular ham shuni qilyapti. Biz bilmaymiz, ular so'radimi astronomiyadan, yo'qmi, lekin baribir taxmindan aytyapti-da. Qana qilib endi ularniki to'g'ri, bizniki noto'g'ri bo'lish kerak. Endi asr o'tib iftor bo'ldi. Iftordan keyin biroz muddatdan keyin namoz farmozni o'qigandan keyin yana telefon bo'ldi, savol bo'lyapti ekan. Nima? Biz nima qilamiz? Nima qilardi shu o'zimizni nimasini? Yo'q, Saudiyada ertaga ekan. Qana qilib bilishibdi? Javob yo'q. Keyin aytdimki, "Voy, birodarlar, hozir Saudiyada hali shom bo'lgani yo'q. Qana qilib oldindan e'lon qilishib qo'ydi ular?" Agar oldindan e'lon qilsa, ular ham falak ilmini asosida e'lon qiladi, u ular ham biz teng, biz ham teng. Lekin ko'rdi deyishga haqqilar yo'q, chunki ularda hali quyosh botmadi. Mana shunaqa holatlar bo'lyapti. Shuning uchun albatta har birini o'z maniki to'g'ri, boshqaniki noto'g'ri deysa ham ilmiy gap emas. Ilmiy asosda bo'lishi kerak bu narsa. Ilmiy asosda bo'lsin, qabul bo'ladi. Lekin bizniki noto'g'ri, chetniki to'g'ri yoki bizniki to'g'ri, chetniki noto'g'ri deyish emas. Chetniki bo'lganligi uchun to'g'ri yoki noto'g'ri bo'lishi haqiqat emas. Qilingan, demak, ishni o'zini tekshirib, o'sha haqiqiy ilmiy asosda bo'lsa, shuni to'g'ri deyish kerak bo'ladi. Bir kun, yarim kun farq bo'lishi bor. Hamma kitoblarda bor. Sahobalardan Abdulloh ibn Abbosning huzurlariga bir shomdan odam kelganda, ro'zada kelgan, so'raydilar. Sizlar qachon tutdinglar? Biz falon kun tutdik, biz bir kun keyin tutdik. Muoviyani oldidan keldi. Muoviya xalifa o'sha vaqtida. Demak, Islom davlatining markazida bir kun oldin tutibdi.
viloyatida bir kun keyin tutibdi. Bo'pti, sizlarniki ham to'g'ri, bizniki ham to'g'ri deyapti. Sahobiy aytibdi, Abdulloh ibn Abbos, islom ummatini ilm dengizi. Xato qilibmiz, u markazda bir kun oldin tutishgan ekan, biz ham shuni to'g'rilashimiz kerak deganlari yo'q. Bo'pti, ularniki ham to'g'ri, bizniki ham to'g'ri deyapti. Shuning uchun behuda nima qilib vasvasa qilib odamlarni namozing namoz emas, ro'zang ro'za emas, hayit kuni ro'za tutding, u bu deyishlarga o'tish kerak emas. Mana shu tarafini men bir tushuntirib qo'ya dedim, chunki gap ko'payapti, shuning uchun aytmoqchi bo'lgan gapim shu edi. Xo'p, undan keyin mana aytadigan gapim, mana alhamdulillah Allohni o'zi yordam berib, ruhiy tarbiya degan suhbatlarimizni bunchalik bir go'zal tarzda yuzaga chiqishida Parvardigori olamni bir inoyati, lutfi, karami bo'ldi. Undan keyin yana bundan ham afzal bo'lsin. Shu ma'noda bir xotima shaklida aytmoqchimanki, shu suhbatlarda qatnashgan barcha kishilarga 3 yil davomida Alloh subhanahu va taolo o'zi fayzi futuh bersin, xayr baraka bersin, hammalariga tashakkur. Ana shu suhbatlarni uyushtirgan imom domlalarimiz, masjid xodimlari, taklif qilganlar, mana bu xizmatlarni bajarganlarni hammasini Alloh taolo xayr barakasini berib, bu qilgan xizmatlarini oxiratdagi tarozilarida og'irlik bosadigan buyuk amallardan bo'lishini nasib etsin. Shu bilan birga mana shu suhbatlarni shu tarzda borishga Allohning lutfi inoyati bilan xizmat qilgan azizlar bor. Misol uchun nomlarini aytadigan bo'lsak, Akramjon, Iskandar, Ismoiljon, undan keyin mana Muzaffar, u kishini sherigi bor Yorqin, yana boshqa bir azizlarimiz bor, nomlari esimda yo'q. Bular hammasi xolis Alloh uchun go'zal bir xizmatlarni qilishdi. Undan keyin ko'pchilik mana shu ishlar bo'lyapti, bizga ham bir xizmat ayting, biz ham bir xizmat qilaylik, savob olaylik deganlar. Ba'zilariga men uzr aytdim, xizmat bo'lyapti, sizlarga tashakkur deb. Ularni hammasiga tashakkur. Shu bilan birga mana shunday suhbatlarni uyushtirilishida, muvaffaqiyatida xizmat qo'shgan davlat korxonalarini, muassasalarini xodimlari ham bor. Ular o'zlari mana shu narsaga qiziqishib, xalqimiz shu narsani o'rgansin, xalqimizga foydali deb mandan iltimos qilishib, ba'zi bir demak tushunmagan odamlarga ham tushuntirishib, unaqa qilmalaring, bu hamma uchun foydali bo'lyapti deyishib, qo'llaridan kelgan ixlos bilan yordamlarini bergan, ular juda ham kamtar odamlar, shu xizmatni qiladi-yu boshqa bir nimalari yo'q, lekin men o'zimdan chiqarib shularni hammalarini haqiga bir duolaringizni so'ramoqchiman. Haqiqatdan Allohni o'ziga avvalo shukr, o'zi shuni oson qildi, lekin bu aytilgan va yana aytilmagan ko'plab kishilarni Alloh taolo sababchi qildi. Mana bugun ana shunday bir ulug' maqomga erishdik. Buni sekin yillar o'tganda ko'pchilik tushunar, bu juda katta Allohning ne'mati bu. Bunchalik tarzda mana shunday bir bemalol nimalarni qilishimiz, bunda qarasalaringiz yaqin tariximizda bo'lmagan bu narsa. Ana shu ma'noda biz qancha shukr qilsak, qancha Allohni o'ziga hamd aytsak, sano aytsak, shuncha oz bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Va salatu va salamu ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Alloh o'zing oson qilib bu xayrli ishni oxirigacha yetib kelishini muyassar qilding. Parvardigora, endi mana shu darslarimizni, ta'limotlarni, shu ruhiy tarbiya bo'yicha bilimlarni xalqimizga em qilgin, manfaatli bo'lishini nasib etgin. Hammalarini nafslari pokiza bo'lib, ruhlari baquvvat bo'lib, iymonlari sayqallanib, ulug' axloqiy maqomlarga erishishlari, ibodat halovatini tortishlari, ibodat va shariatga amal qilish samaralaridan manfaatdor bo'lishlari, go'zal axloqlik bo'lib, o'zlari uchun, qavmi qarindosh vatan uchun, butun insoniyat uchun, butun olam uchun manfaatli bo'lishini o'zing nasib etgin. Alloh bunaqa ishlarimizni bundan keyin yana ham rivoj topishini, yana ham xayrli bo'lishini, yana ham bardavom bo'lishini o'zing ta'minlagin. Parvardigora, bu ishga xayrli ish sifatida
e'tirof qilib bosh qo'shgan, yordamchi bo'lgan, nomlarini zikr qilgan, nomlarini zikr qilmagan barcha xayrixoh yordamchilarni o'zing hifzi himoyangda asragin. O'zingni dining yo'lida qilgan bu xizmatlarini ajrini, savobini ko'paytirib bergin. Bu dunyoda baxtga, saodatga erishib, oila a'zolari bilan yuksak bir maqomda bo'lishlari, oxiratda esa mana shu amallari, namoyi amallari tarozisini bosadigan, og'ir bir tosh bosadigan amallardan bo'lishini nasib etgin. Alloh mana shu ishni uyushtirishda qatnashgan masjidlarimizning imomlari, mutavarrilari, noib imomlari, faollari, qavmlari, hammalarini Parvardigora o'zining dinining yo'lida qilgan xizmatlariga ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bergin. Bu suhbatlarni tinglab undan foyda olish payidan bo'lgan azizlarimizni manfaatlarini ziyoda qilgin. Ixloslariga ixlos qo'shgin, taqvolariga taqvo qo'shgin. Parvardigora hammalarimizni o'zing hibzi himoyangda asragin. Sog' salomat tinchomon qilgin. Turli balo ofatlardan o'zing saqlab, umrlarimizga, rizqlarimizga, kasblarimizga o'zing barakot bergin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. برحمتك يا أرحم الراحمين.